Cobalt qaraylik odamlarga. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Tuzumsiz, ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi, o'zi. Qanaqasiz? Cobalt qanaqa, nima, bitta ma'lumot bering. 2022 yil, 60 ming пробег i. Metan gaz bilan jihozlangan. Tayyor metan. Tayyor metan gaz. To'rtta yaxshi baloni bor. Aha, to'rtta balon, kapot holi lekin yaxshi. Motor haydagan holati ekan, hamma joyi. Zo'r motorlar. haydagan ekan. Haqiqatda zo'r haydagan ekan, hamma joylari joy joyi turibdi. Avtomat коробка. Avtomat коробка. Xullas, boshlanish to'lov Paket. qancha bilan chiqyapti, aka? 700 dollar bilan chiqadi. 700 dollar bilan emasda, aka, mana bunaqa ish qilamiz, keling, 200 dollar bilan chiqarib beramiz, xarajatlarni qilib olishadi, bo'ladimi? 500 dollar tushyapti shunda. O'zini narxiga qo'yib tashlayapman, aka. Odamlar, ani bozorchilar hayron qolyapti, borolman, сразу savdo qilib tashlayapmanu, hamma hayron qolyapti, qanaqa qilib bunchalik arzon Qarang, chiqarib hozir tashyapti. 200 dollar bilan qo'yamiz. O'zi xarajatini Ha, qilyapti. xarajatlarni qilib olishadi, notarius Bo'ladi. nomerlarni taqib olishadi, aka, bo'ladimi? Bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Bo'ladi. 2022 yil. 2022 yil, 60 ming пробег i. Bitta pasportni o'ziga. Bitta pasport o'ziga. Joningiz sog' bo'lsin, past nomer qoldiraman, telefon qo'shadi. Bo'ldi. Rahmat, aka. Xo'p. Ho'p.